Aziz dostlar, bugün biz Yangiobod tur bazasiga tashrif buyurdik. Bu yerda rope jumping, ya'ni arqon bilan sakrash ekstremal turizmi yo'lga qo'yilgan ekan. Agar sizga bu yerning manzili va narx-navosi qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha kuzating va biz sizga aniq ma'lumot berib o'tamiz. Qolaman o'sha tepalikka yetib keldi. Barcha xavfsizlik choralari ko'rildi. Xullas, hayajon kuchli, qo'rquv bor. Hayajon bilan qo'rquvni yengib, uni zavqqa aylantiramiz. Go! Tepalikdan sakraganingizdan keyin mana bunaqa ko'prik bor ekan. Shu ko'prikdan o'tish kerak ekan. Bitta-bittalab o'tkazish shart. Yangiobod tur bazasi Angrenda joylashgan. Agar siz Toshkent shahridan kelmoqchi bo'lsangiz, 120 km 2 soat vaqtingiz ketadi. Har bir kishi uchun arqondan sakrash narxi 300 ming so'm. Shanba va yakshanba kunlari ishlashar ekan.